Har bir inson uchun vatan tabarruk maskan, kindik qoni to'kilgan muqaddas zamin, ajdodlardan qolgan buyuk merosdir. Uni g'animlardan himoya qilish ulug' saodat, tinchligini asrab avaylash esa haqiqiy mard o'g'lonlarning sharafli burchidir. Ana shunday o'z burchiga sodiq qolgan qahramon leytenant Sayyor Sadinovning onasi Roziyaxon aya. Uning bolalik davrlarini shunday xotirlaydi. O'g'lim Sayyorjon shu tug'ilishidan kichkina bo'lishiga qaramay mehribon bo'lganda, hatto bir marta dadasi Samarqandga kelib ketganlarda, Kattaqo'rg'on Samarqand aralig'idagi masofada onamlarnikida qolgan paytida u 3 yashar bola bo'lganda, shunday dadasi xabar olgani kirsa, dadajon deb bo'yindan quchoqlaganda, o kishining yuraklari toshib ketganda mehridan. Kichkinagina bola meni bo'yinimdan quchoqlab, dadajon deb uni kutib olyapti deb nima qildi shu. Kichkinaligidan e'tiborli bo'lgan. Bizlar ikkalamiz yoshimiz 2 yosh farq qilishiga qaramasdan xuddi do'st deb katta bo'lganmiz. Agar bironta ish bilan yoki biron bir iltimos bilan murojaat qilsa, o'sha ishni oxirgacha bajarmasdan qo'ymasdi. O'zimda eng kenja to'g'ri o'g'limizda ham hattoki mana Sayyor ukamda ham shijoatli, zabardast yigit bo'lsin deb o'g'limni ismini ham hattoki Sayyor deb Qahramonimiz maktab davrlarida ham boshqa o'quvchilarga nisbatan iqtidorli, a'lochi, og'ir vazmin, bir so'zli hamda qat'iyatli yigit edi. U sinfdoshlari orasida o'z o'rniga ega sinf sardori bo'ldi. Sayyorning sportga ishtiyoqi baland edi. Bizlar maktablararo sport musobaqalarini o'tkazardik. Jamoa shakllantirgandan keyin bu ham kelib aytdiki, "Ustoz, men ham qatnashsam bo'ladimi? Sizni uyaltirmayman." ishongan edi. Agar bizlar shu chiroyli nomerlar bilan chiqsak, chiroyli formula bilan chiqsak, yana bizning kuchimizga kuch bag'ishladi degan so'zlar haligacha esimda bor-da. Bizlar bu bilan faxrlanamiz. Bizlar maqsadimiz ana shunday Sayyor Sadinovga o'xshagan yoshlarimizni harbiy bo'lib o'sha vatani uchun, xalqi uchun jonkuyar, mard, shijoatli bo'lishni istab qilardik. Maktab tamomlagan bo'lsa ham xuddi bir o'zini katta kishidek his qilardi-da, oilaga javobgar deb his qilardi. Yo'q, shu bilan armiyaga ketdi. Yerdan nimadan komandirlardan shu minnatdorchilik xatlari kelib turdi. 2000 ta boladan tanlanib olingan ekan merganlikda. Esimda shunaqa bir voqea bo'lgan. 100 metr masofadan 10 ta patrondan 98 ochko olgan ekanda. Shu vatan himoyachisi qanday bo'lish kerak degan filmni ko'rsatganda, sen shunaqa joylarda xizmat qilasan, men shunaqa nimalarda o'tasanmi deganimda, u ham vatanni himoyalash biz uchun sharaf deb aytganda men xursand bo'ldim. O'zbekning mart o'g'loni Sayyor Sadinov 1999-yilda Toshkent Oliy umumqo'shin qo'mondonlik bilim yurtini bitirgach, Mudofa vazirligi qo'shinlarida harbiy xizmatni boshlaydi. Hozirda sizning e'tiboringizga chegaralarimiz daxlsizligini ko'z qorachig'idek asrashga bel bog'lagan leytenant Sayyor Sadinov hayotining so'nggi kunlarida bergan intervyusini havola etamiz. Har qanday vazifaga boramiz va birga o'quv mashg'ulotlarini birga o'tkazamiz. Men o'ylaymanki, bu bolalar hammasi har qanday vazifani bajarishi ishonchim komil. Do'stimiz, akamiz, ustozimiz bo'lgan Sajin Sayyor Saidovich mohir mutaxassis va iqtidorli jangovar do'stlarimizdan, jangovar komandirlarimizdan biri edi. Dov yurakligi, martligi, beadad mashq mashaqqatlar natijasida yuqori ko'rsatkichlar sohibi bo'lib kelgan. Bir gaplari bordi, o'rganish uchun intilish kerak degan. Oldimizdagi qo'yilgan to'siqlar yoki paydo bo'ladigan to'siqlardan yengib o'tish uchun doimo intilinglar, intilinglar, intilinglar degan. Sher yurak, mart va jasur. Qasamiga sodiq yurt o'g'loni leytenant Sayyor Sadinov va uning quroldosh do'stlari 2000-yil Surxondaryo viloyatining Sariy Osiyo va Uzun tumanlaridagi jangovar harakatlarda faol ishtirok etadi. Matonat ila sarkardalarga xos boshqaruvi bilan safdoshlarga namuna bo'lgan qahramonimiz leytenant Sayyor Sadinov harakatdan to'xtamay qo'l ostidagi bo'linmani ortidan ergashtira oldi. Ketma-ket hujumlar natijasida jangarilarni yer tishlatadi va olgan og'ir jarohati natijasida qahramonlarcha halok bo'ladi. Biz Samarqandga kelganimizdan keyin endi harbiy qismdan xabar olish uchun katta o'g'lim Baxtiyor harbiy qismga ketdi. Biz uyda o'tiribmiz. Keyin u kelishini shunaqa kutdimda. Kutganimdan keyin qarasam yig'lagan, lekin yuzlarini yuvdi tashqarida krandan.
Lekin seziyapman da, bari bir-bir narsa bo'lgan sayyorga. Sayyor yo'qolganligini, vafot qilganini seziyapman, lekin u bildirmaslikka harakat qildi-da, yarador ekan, ayaq ostilga olib ketibdi deb tinchlantirdi. Har bir davrning Amir Temurlari, Jaloliddin Manguberdilari bor. Leytenant Sayyor Sadinovning ko'rsatgan jasorati bugungi harbiy xizmatchilarga ibrat vazifasini o'tamoqda. Leytenant Sayyor Sadinov dastlab jasorat medali, keyin davlatimizning yuksak mukofoti 2 darajali shon-sharaf ordeni bilan taqdirlandi. Ushbu mukofotlar oltindan emas. Ular mardlik, jasurlik, ona vatanga bo'lgan mehr-muhabbat kuchidan yaralgan. Bularning sovrindori Sayyor Sadinov yurtimiz sarhadlarini himoya qilishda jon olib jon bergan mart o'g'lonlardan biridir. U Samarqand viloyati Nurobod tumani Jom qishlog'ida joylashgan Jom ota qabristonida otasi Said Sadinovning qabri yonida mangu qo'nim topdi. Uning qabrtoshida shunday bitiklar bor edi. Yoshligim mening sho'x beboshligim. Hayot go'zaldir, biroq bevafo. Umr o'tar, chunki vaqt o'tar. Bu so'zlarim sizni mendan xabardor etar. Sayyor Sadinovning yon daftaridan. Dar haqiqat, biz leytenant Sayyor Sadinovning nafaqat jasorati borasida, balki insoniy fazilati va ichki kechinmalaridan ham ana shu bitiklar orqali xabardor bo'ldik. Bir yigit bir marta oldimga keldi-da, opajon, gazetada ko'rdim, televizorda ko'rdim. Sizni ko'rib, shu Sayyorni ayasiligingizni bilib, o'g'limda ismini Sayyor qo'ydim deb keladi oldimga-da. Juda ko'p Sayyorlar ko'p. Shunday xursand bo'laman. Bir xil o'g'lar o'zim shunday yaxshi ko'raman. Shunday bir sayyorlarni yig'ib, hammasini bir joyga to'plashni xohlayman. Hammasi bilan uchrashib, ular bag'rimga bosishni xohlayman. Qaysida bir sayyorda fazilatlarini ko'rishni xohlayman. Sayyor Sadinov ta'lim olgan Samarqand shahridagi informatika va axborot texnologiyalari ixtisoslashtirilgan 9-sonli tayanch maktabida qahramonimizning byusti o'rnatildi. Bu esa ushbu maskanda ta'lim tarbiya olayotgan kelajagimiz vorislarida vatan tinchligi uchun mas'ullik hissini oshirmoqda. Biz esa leytenant Sayyor Sadinov kabi mart va fidoi o'g'lonlarimizni hech qachon unutmaymiz.